Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsiz Sartarosh kanaliga. Mening ismim Muhammad Shodmon. Bugungi videoda hamma kutgan, hamma menga Instagramimga hozir qo'yaman Instagramimni. Instagramimni portlatib yuborgan iltimos va SMS'lar bu instrument haqida video qiling, instrument haqida tushuncha bering. Men o'zimda instrumentlarimni ko'rsatdim. O'shani tagida ham meni qurollarim degan video qo'ydim. O'shani tagida ham ko'p kishi yanada to'liqroq ma'lumot so'rashyapti. Именно men endi boshlab keladigan sartaroshman yo ozmos qo'limdan keladi soch olish. Yo bo'lmasa nima deydi? Shunga o'xshagan masalada instrument ko'rsatishimni xohlashyapti. Eng asosiysi qaysi joydan, qaysi magazindan olsak aldanib qolmaymiz. Originali keladi va kachtvasiga javob beradi. Если buzilib qolgan taqdirda 1 yilda ichida o'zini servisi bor, o'zini servisiga borib tuzatib beradi yo bo'lmasa almashtirib beradi, tuzatib bo'lmasa. Mana shunga o'xshagan to'liq ma'lumot hamma xohlashyapti va bu video juda ham foydali bo'ladi. Aziz do'stlar, o'tqarib yubormang, oxirigacha ko'ring. Men hozir keldim, Sankt-Peterburgdaman. Buni bu magazinda o'zim oxirgi 5 yilda instrument olaman. Men juda ham ko'p darslar o'tqaraman, seminar, master-klasslar o'tqaraman. Bir master-klassimda 20 kishilab o'tirishadi. O'shanda hammalariga tavsiya qilaman instrument olishni. I oldindan ular mana shu magazindan yo internet orqali zakaz qilib olishadi yo kelib olishadi. В общем, shunaqa bo'lgandan keyin, bu проверенный magazin bo'lgandan keyin, men o'zim ishlatganimdan keyin bu magazindan shuni tavsiya qilaman sizlarga ham. Hamma so'ragani uchun bu yerdan kelib olishingiz mumkin. Internetdan zakaz qilib, bironta nima deydi? Dostavka orqali olishingiz mumkin. SD ishlaydi bularda. I juda ham ko'p Rossiyani dostavkalari ishlaydi. I shular haqida to'liq ma'lumot olamiz. Bu magazinda sizlarga men aytaman, narxlari arzon boshqa magazinlarga qaraganda. Aziz do'stlar, mana men yetib keldim magazinga. Bu magazin bir targ'ov kompleksida ichida ofisni sentrda ichida joylashgan. Oladigan bo'lsangiz, agar keladigan bo'lsangiz bu yerga, именно telefon qilasiz, sizga hamma yo'l-yo'rig'ini tushuntiradi. Qanday bu bularni magazinga ko'tarilishdi, to'g'ri, 2-etajda joylashgan. Mana shunday uzun koridordan kelasiz. Va mana shu magazin. Bu magazin mana internetda ham bularni sayti mana shunaqa. Mana shu Victy degan magazin. Endi bo'lmasa kirib hozir hamma tovarlarni ko'ramiz, instrumentlarni hammasini ko'ramiz. Birma-bir narxlarini ko'rsatib o'tamanda. Tak, hozir mana mashinkalarni koniga keldik. Bir boshidan boshlab ko'rsataman, fenlardan boshlab, keyin o'zingiz hammasiga xulosa chiqarib, sizga qanaqa instrument kerakligini hammasini shu videoda ko'rib olasiz. Mana bir boshidan boshladik fenlarni. Videoni to'xtatib, pauza qilib, ko'rishingiz ham mumkin, qaysi model, qaysi firma, necha pul turadi, hamma instrumentini shu yerda narxlari bor. I yaqindan olib ham ko'rsataman, mana bunday bemalol o'qib moshinistlarini, modellarini hammasini o'qib ko'rib olishingiz mumkin. Men bu men ishlatadigan firma, buni faqat qorasidan ishlataman. Paralyuksni eng oxirgisini ishlataman, juda ham yaxshi fen, lekin u bu men ishlatadigan yo'q bu yerda. В общем, ketdik. Mana shunday fenlar. Endi esa mashinkalarga boshlaymiz.
Aziz dostlar, e'tibor bering. Bir boshda hammasini ko'rsatib o'taman. Keyin shunga qarab o'zlaringiz xulosa qilasizlar. Mana bu mashinkalarni men tavsiya qila olmayman. Bu eng menga nima deydi, ishlatib ko'rdim, bo'lmar ekan. Bir martalik mashinkalar. Uncha to'g'ri kelmadi. Lekin mana bu trimeri bo'lishi mumkin, bo'lmaydi, lekin mashinkalari tinmay sochib ko'p olganda qizib ketadi. В общем, unchalik yaxshi emas ekan. Tavsiya qilmayman mana shu Xarizma firmani. Mana bu o'zi mashinkalar, bularni ham men uncha yaxshi bilmayman. Mana bu mashinkani o'zimizda O'zbekiston, yo'q, bu ham Xarizma ekan. Buni ham yaxshi bilmayman. Mana bu Babyliss Pro dan boshlab bularni bilaman. Bu yaxshi italyanskiy firma. Bu Shaver trimmer. Mana Panasonic zo'r mashinka. Bular o'zi eri. Qanaqa? В общем, mana shu mashinkani ham ishlatib ko'rmaganman. Bu Babyliss Pro, men ishlatayotgandim, shunurlisi faqat. Mana bu Adelni tishi sotilar ekan. Endi boshlandi mozirlar. O'zlaringiz mana narxlarini bemalol ko'rib ko'rib olasizlar. Bu magazin Rossiya bo'yicha menimcha eng arzon magazin. Shuning uchun o'zim mana shu magazindan olaman. Mana shu mozir. Bu mozirda hammasi. Qaranglar, mozirda nech pulliklari bor, shunurliklar. 2700 ga ham bor, 2100 so'mga ham bor. Trimmerlari bor. Pastda ham mashinkalari bor. Hop, mana shu mashinkalar eng arzon mashinka, shu bilan ham ishlashni boshlasa bo'ladi. Lekin men o'zimda hali maslahatimni beraman sizlarga. 2000 ga ham mashinka bor. 12000 ga ham mashinka bor. Ikkovi ham soch oladi, lekin ikkovida ikki xil komfort bo'ladi. Endi mana bu mashinkalar qarang. Mana bu Voldi super taperda simlisi. Ishlashini ko'ryapsiz. Tishi qalinroq ozgina. Bundan keyingi modelida yuqoriroq chiqqan. Mana bu bu nimasida ham yaxshi. Hozir. Mana bunda tishi ingichka. Ko'ryapsizmi qanday farq qiladi? Tishda ingichkaligi. Bunisi va bunisida. Ingichka, qalin. Shu bilan farq qiladi-da bu ham. Bu tozaroq oladi. Keyin bunaqalari. Men bularni ishlatib ko'rmaganman, lekin bu firma Vol firmasi, Vahl yoziladi, Vol. Juda ham yaxshi firma. Men buni ham juda ham ko'p maqtashadi men bu mashinkani. Buni ham tishi ingichka toza oladi. Legend degan mashinka ekan, ko'plar maqtaydi. Simli mashinka bo'lsa, men shuni maqtashadi. Magic Clip'ni simlisi. Qarang, 5700 turibdi. Bu Rossiyada eng arzon magazin. Ulardan bittasi. Ishonarli, men o'zim 5 yildan beri shu magazindan olaman. Mana bu trimmer detailerdi simlisi. Voldi. Bu shaver. Endi men aytayotganimga, shaver, men bu shaver ham zo'r shaver mana. Vol i shaver 1.5 ming turadi. Bu ham juda yaxshi. Men hammasini aytayotganim bilgan insonlar uchun строго не судите, bilmaganlar uchun qaytarib chiqyapman-da aytib o'tayapman. Men bu trimmer ham zo'r trimmer. Bu simlisi, bu simsizi. Vol mashinkalari. O'zlaringiz hammasini ko'rib, narx-navoni. Asosiysi, mana shu magazinni hamma so'ragandi, qayerdan olsak bo'ladi, nech pulga olsak bo'ladi. Mana bu trimmerlar, mana shu trimmer ham zo'r trimmerlar. Juda ham zo'r.
Mana bu narsa juda ham mashinaga kerak bo'ladigan narsa. Mashinkaning tishi qizib ketgan vaqtda bitta sepas yaxtay qilib beradi. Ikki mana bunaqa kombo anosi bor ekan chemodani bilan qarang narxini. Zo'r trimmer. Yaxshi zo'r mashinka super taperdi qorasi ekan. I mashinkaning ikkovini narxi chemodani bilan 16500 ekan. Juda ham zo'r. Menga kelgan shogirdlarim, o'rganishga kelayotgan, mana shkolamga o'rganishga kelayotgan bolalarga hammasiga mana shu naborni taklif qilyapman. Hamma olyapti, juda ham davolni. Endi dalshi. Mana yana dalshi bo'ldi. Mashinkalari ko'p. Bularda uje tishi qalinroq. Super taperdi anosi, bezprovodnoy. Mana shu qorani turgan qorani. Bu oqi. Buni tishi ozgina qalinroq bo'ladi. Narxi 8,5 ming ekan. Так. Так. Endis firma bor ekan. Andis. Endis. В общем, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Bezprovodnoysi ham bor, provodnoylisi ham bor. Endi mana bu yerda Endisdi. Oldindan eng azaldan zo'r bo'lib kelgan mashinkalardan bittasi Oster 616. 616, Oster 616 zo'r. Har xili bor ekan svetlarda. Mana bu Oster ham zo'r. Buni tishi lugirovka qilinmaydi, a mana bu versiyasida lugirovka qilinadi. I mana bu ham juda zo'r. Oster 97. Bu bezprovodnoy, bu trimmer. Mana shuni ham juda ham zo'r deyishadi. Ko'p kishini sochini olganingizda mana shu juda ham zo'r mashinka. I mana ishlatadigan trimmer Endistiki. Zo'r trimmer. Mashinkani tishiga yog'lashga yog'i zo'r yog' qarang, uncha qimmat emas. I trimmer, Osterda trimmeri. I bitta Endisda tishlari, trimmerlari. I mana bu trimmer ham yaxshi trimmer. В общем, mana narx-navoni hammasini ko'rsatdim. Mana ovozim kadrda ortada ko'p bo'lgan bo'lsa uzr, lekin men sizlarga hammasini aytib o'tishni lozim topdim. Mana ko'rganlaringizda hamma mashinkalar narxini ko'rsatdim. Endi esa qaychilarni bir ko'rsatib o'taman. Qanchilar hammaga individualni. Lekin hamma narxda mana qimmat narxlarda ham bor va arzon narxlarda ham bor. Bu endi odam o'ziga bog'liq, qanaqa tanlashiga, qanaqa kerak degan. Ножница Катачи. Корейский фирма бўлса керак бу. Шундай арзонлари бор экан. И озгина қимматроқлари бор экан. Мана бу ерда комбо бор экан. Филировочный қайчи билан набор. И оддий қайчи, тўғри. И ученический қайчилари ҳам бор экан. Dalsi. Mana bunaqa ishlaydigan joyingizga ko'rikchalar qo'ysangiz bo'lar ekan. Mana shunaqa narxda mashinkalarni qo'yadigan. Mana bu narsa juda ham kerak bo'ladi. Ko'p kishi so'raydi. Qanday qilib bitta inson sochini olgandan keyin instrumentlarimizni abrovat qilib sterilizovat qilish uchun mana shunaqa apparatcha sterilizovat zo'r qiladi. Chista sartaroshlar uchun. Bu haqida ham hali oddilni video qilaman. Ko'p kishi so'rashdi, instrumentni sterilizovat qilishni ko'rsating, i qanday qilasiz deb. Men o'zim qilish usulimni ko'rsataman. I bu instrument olib yuradigan sumka, bu chemodan. Mana shunaqa chemodan bilan men jahon chempionatiga Parijga borib kelodim. Keyin esa rozigrish qilib bitta o'quvchimga sovg'a qilodim. To есть 20 kishilik master-klass qo'yganimda o'sha yerda rozigrish qilib shuni sovg'a qildim. Men lekin 9,5 mingga olib oldim.
Tak, ha, pinyorlar bor. Yaxshi, kachistvasi zo'r pinyorlar bor. Mana shundan men bitta olaman hozir. Menga yoqdi. Mana shuni qidirib yurdim, narxi. Narxi 2400 so'm ekan, 2390 so'm ekan. Mana shunaqadan men o'zi qidirib yurdim, mana yoqasi. Rezillik. Qorasi ham bor ekan. Bu ham 2390 so'm ekan. Oqidan bitta olamiz, bitta qorasidan olamiz. İyi arzolları ham bor mana. 390 so'mga. Har xili bor, mana materiali ham yaxshi. Endi esa. Tak, bu yerda nimalar bor? Bu yerda mashinkalar yana bor ekan. İyi tishlari. Hamma mashinkada, hamma mashinkalarda tishlari bor. Bu yerda уже zajimlar har xil. Bu kim tırnağ oladigan bo'lsa, tırnağ oluvchilar uchun sterilizatsiya qiladigan sterilizator. Har xil zajimlar. Mana bu ham zo'r narsa ekan. Lipuchka sochdim, deb ajratib qo'yiladigan quruq holatida ajratib olishga zo'r yaxshi narsa ekan. Mana rezvalar Derby Turetski firma ekan. Har xil mana ustaralar ham bor ekan. Arzon narxlarda va ozgina qimmat narxda ham bor ekan. Yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, ustaralar, lezvalari hammasi bor ekan. Mana britva, soch oladigan britva, bu ham zo'r. Shpilkalar bor ekan, har xil nevidimkalar bor ekan. E, taroqlarga kelsak, endi taroqlar ham 100 park, mana bu yaponski firmani bilsangiz, mana Yes, US Park. US Park. US Park. В общем, har xil hamma o'zingizga xohlagan turda taroqlari bor ekan. Narxlarini ham o'zingiz ko'rib o'tyapsiz. Yana bunaqalari bor ekan. Falgalar, kistichkalar, kraska qilish uchun har xil narxda har xili bor ekan. To'g'ri, arzoni ham bor, qimmati ham bor. I miskalar. Miskalarda ham har xili bor ekan. Kistichkalar, 100 parkt kistichkalari albatta bu qimmat bo'ladi, chunki kachistvasi juda yaxshi. I mamda shapkalar, millerinli shapkalar qiladigan мерные стаканлар. Дальше. Так, верно, одди тароглар уже. US Park бу фирменный тарог булса, яхшы. Качественный тарог булса, булар энди мана щёткалар бар. Мен бу щётка барберлар үчүн жүдә эркек соч оладыганлар үчүн жүдә көп керек болады. Соч тазалаганы. Карайң, бар югы 300 турар экен, лекин жүдә хам аз катадыган. И тароглар. Катта тарогым яхшы. Шуны оқи, оқидан ҳам битта қорасидан ҳам олиб қўйса, ҳар хил сочларга ишлатилади. И сочти щётка. Соч туширганим, пульверизатор. Пульверизатор. Мана битта пульверизатор олишим керак. Мамуннан ҳам битта олишим керак. Shotga mana bu sochda fayt qilgani ishlatiladigan mana bu, qarang, ushlagichi bilan. Qarang, eng topovi zo'r narsalar hammasi shu yerda. 100 parkda. Qarang, narxi сразу ajralib turadi. 1100 so'm. Oddiy susipe degani. Mana bu yerda 120 so'm. A bu yerda 1100 so'm. Mana shunaqa yaxshi mol, kachistvenni mol qimmat turadi. O dumaloq taroqlar ukladka uchun narxlarni kerakli joyda o'zlaringiz stop qilib ko'rasizlar. Endi ukladka qilgani mana bu skletkalar yaxshi. Imam bu oddiy bir, bu ham juda zo'r skletkalardan 120 so'm turar ekan.
dubl deyişadı bunu. Her kıl endi mana gaplarımga önce itibar bermeyesler. Çünkü man tez hareket kılayım. Video çözülüp gitmesliği için. Строго не судите. Так. Набор для камуфляжа бороды. Камуфляж чин. Хари. Сокол устроил, как с хохлеген пойтис. Мама. Бальзам после бритья одеколонлар борек. Маш фирме. Яхши дейшады. Endi uklatka shampun uchun erkaklar uchun chiqarilgan mana bu American Crew. Eng qimmat barber shoplarda qo'yilar ekan, o'sha elitni bir anovi ekan erkaklarda. Ishlatadigan tovarlari ekan salonlarda. Men o'zim ham ishlataman uklatka uchun. Mana shu kremlardan, pasta, pomadalardan. И дальше. Видеомыз жүдем чөзүлүп кетти азиз достор. Мен шундай кылып якунлайман, көрсөтүштү ва өзлөрүңүз энди эсе мен алып силерге маслахат берейдиганым. Азыр кайсы машинканы маслахат берамын? Көп киши менден сурайды, арзанроо машинка алыш керекликти. Qimmatini. Qimmati men uchun hozir bu yerda birinchi arzonini ko'rsatay mayli. Arzoni. Men bularni tavsiya qilmayman. Xarizma firma eslab qolingizlar, Xarizma firma. Men shu mashinkalarni uncha tavsiya qilmayman, lekin olsa bo'ladi, ishlatsa bo'ladi. Trimerini tavsiya qilishim mumkin. Trimeri arzon ekan, kantovka uchun yaxshi bo'ladi. Endi esa eng arzon mashinkalardan boshida noldan boshlash ishlab ko'rish uchun mana shu mashinkani hozir taklif qilaman. Mana shu qarang. Mana bu yerda o'qib olsangiz ham bo'ladi polnostya. I narxi ham 2170 so'm ekan. Mana shu eng arzon bittasi, bundan keyingisi arzonlardan. Simli bo'lsa bu. Mana shu super taperda mana shuni maslahat beraman 5400 so'm. Skitkada. Skitkasiz 6000 so'm. Super taper. Mana shu mashinkani maslahat beraman. Simlilardan. Bemalol komplektatsiya polnost ichida hamma nasadkalari bo'ladi. Juda arzon. Olsa arziydi. Aksiyada deyapti, если что 5000 ga ham tushar ekan, qarang. Endi bilmadim, bu yerda bunday deb yozib qo'yibdi. U 400 so'm farq qilar ekan, o'pishim 5000 so'm qarang, mashinka. Juda ham zo'r. 10 yil, 20 yil ishlatasi buzilmaydi. Endi esa Magic Clip'da ham shunaqa olsangiz bo'ladi menimcha. Buni ana osi ingichkaroq tisha. Ko'ryapsizmi? Mana shu ikkovlarning narxlari bir xil ko'rayotgan bo'lsangiz, bu 5400 bu 5700 olmuş. Narx uncha farq qilmaydi. Ozgina qimmatroq, lekin endi. Endi kimda nech pul puli bor, nech pulliga imkon yetadi, o'shanga qarab olish kerak. Endi qimmatlariga o'tamiz. Qimmat mashinkalarga. Tavsiya qilgan bo'lardim. Mozerdi, Voldi. Mashinka professionalni mana shu Magic Clip'ni bezprovodnoy juda udobniy bo'ladi. I Voldi mana shu mashinkasi ham juda yaxshi, juda ham toza kesadi mana shu. Shu ikkovi qimmatlardan, trimerdan qimmatidan men bu detailerda tavsiya qilgan bo'lardim. Bezprovodnoy juda udobniy. Ikkinchisi Voldi mana shu qora trimer mana shu trimerda tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki men bularni hammasidan men o'zimda bor, o'zim ishlataman. Shuning uchun bemalol tavsiya qila olaman. I bemalol bu magazinni tavsiya qila olaman. Bu proverenni. Shaverni arzoni. Faqatgina mana shuni oling deyman. Zo'r, bitta polosqali yetib yetib o'rtadi.
qimmatroq olaman desangiz, Volvo ikkita polosqa olasiz. 9600. I obязательно yaxlataydigan mashinkani tishini sovutadigan aerozol olish kerak, axlajdayish jetkist. I keyin maslani bunisi arzonroq, mana endistan. Yaxshi. Aziz dostlar, manaki hammasini men sizlarga ko'rsatib o'tdim. Arzonidan men sizlarga tavsiya qiladiganlarim Magic Clip'ti. Men bu provodnoylisi. Yo'q, masa Magic Clip bu. Super Taper bu. Narxi ko'ryapsizlar. 5400 deylik. I Magic Clip'ti simlisi, provodnoylisi 5700. Bu arzoni. Endi esa qimmatlari mana Magic Clip'ti bezprovodnoylari. Limitirovniy mashinka Magic Clip'ti collection Magic Clip metal degani ekan mana bu. 14800 ekan. Bular mana shularni tavsiya qilgan bo'lardim. Bular tishi uzi yaxshi, yangilari, obnovlyonni. I qimmatlaridan mana shularni. Trimmer deyam. I detailer deyam. I shaverlar deyam. Mana o'zim ishlataman shularni. Men o'ylaymanki, ancha kerakli informatsiyani yetkazib bera oldim deb, chunki hozir esa bu videoni tagida bular telefon raqami, internet sayti hammasini qo'yaman, adresini qo'yaman. Hammasini o'zingiz internetga kirib, ularni saytiga kirib, narxini ko'rib, o'zingizga tanlab, Rossiya bo'yicha dostavkasi bor ekan. Bemalol olishingiz mumkin. Yana bir masala, men skidka va'da berdim, lekin skidka bu yerda yo'q. O'zi ko'rib turibsizlar. Shunchalik o'zlari qirilib qo'ygan skidkasi. 6000lik narsani 5000 qilib qo'ygan. Shuning uchun deyishdi, o'zimiz Rossiyada eng arzon magazinlardan bittasi sartaroshlar uchun, shuning uchun skidka vobshe yo'q. Faqatgina aytishyapti, sani o'quvchilaring kelsa, sani nomingdan kelsa, san yuborsang, san telefon qilib bizga aytsang, mana o'quvchilarim yo o'zing bilan kelsang, o'shanda yaxshi skidkalar beramiz, faqat shu odamni o'ziga, bir kishini o'ziga to'y. Hammaga bera olmaymiz, hammaga o'zimiz qilib qo'yamiz skidkani deyishdi. Отдельно, men sani o'quvchilaring uchun men skidkalarni отдельно hamma uchun отдельно berilar ekan. Hamma uchun o'zi qilingan skidka, men uchun skidka men o'quvchilarimga berilar ekan. U faqat menga telefon qilishsa, men bularga telefon qilsam, bular keyin ularga yaxshi skidka qilib berishar ekan. Shunday qilib aziz do'stlar, skidkalar haqida ham gaplashdik. Mana endi esa adresni hammasini qo'yaman. Bu odam nima deydi, gaplashgisi kelmadi, nima tushgisi kelmadi videoga. Shuning uchun bemalol o'zing olaver dedi. Savollar, o'zi savollar ham qolmadi, hammasini so'radim. Endi esa Rossiya bo'yicha dostavka bemalol i o'zining servislari bor. Keyin yana bitta mana shuni ko'rsatish ismini chiqib ketdi. Mana shuna bordi ham juda ham tavsiya qilaman, chemodani bilan juda ham zo'r. Если qimmat puli imkon bo'lsa olishga, mana mashinka asnoyi, i trimeri, i chemodani juda ham zo'r. Yoniga bitta qaychi olsangiz, siz sartaroshlik eng zo'r instrument bilan boshlaysiz hayotingizni. Mana shuni tavsiya qilaman, na bordi. Tak, bo'lmasa yana bitta savol beraylik, hozir ozgina bor. Men baribir mana bu garantiyalar haqida so'rashim kerak, hozir so'raymiz. Tak. Ruscha so'rayman. Вот, хотел спросить насчёт доставки и сервисной обслуживания, если вот
люди, в основном моя аудитория это узбекская. И многие проживают в России, и ну, если даже кто-то хочет с Узбекистана покупать. Сервис? А, да. Только в России. Сервис нету в Узбекистане. А, ну, с Узбекистана они могут покупать, ну, как-то есть возможность, да, с доставкой, но сервис нет. Сервиса нету, но что касается ножей, то есть ножи отправлять можно. Да. Основное это ножи. Да. Ну, а если корпуса и что-то, то это проблема. Доставка у вас СДЭК, да? Да, доставка. Ага, по России. И получается. Ну и Узбекистан тоже СДЭК. Ага. Ага. Так, значит, телефон и сайт я ваш укажу. Если что, можете звонить спокойно, спрашивать. Здесь все... Вот, все, что я показал, все есть. Если, ну, в телефоне вы узнаете, в наличии есть или нет. В интернете, вот, по сайту вы смотрите, находите и так. И заказываете. А в целом, вот, и теперь на узбекском скажу. Так, вот, доставка с Узбекистана Боракян. Uni telefon orqali informatsiyani hammasini to'liq olishingiz mumkin. Atak Rossiya bo'yicha SDK bilan bu katta firma bemalol hamma shaharda bor. O'zingiz shaharingizda olishingiz mumkin bemalol. I bu magazin proverenniy, men sizlarga yana bir aytaman. Katta shaharlarda bularda o'zlarini predstavitelyi bor, servisni anonsi bor. Men o'zimda ham mashinkam bir marta mana bu tilla svet mashinkam buzuluvdi. Bir oyimni kutdim, bularga berdim. Uni sozlab bo'lmadi, o'rniga yangi berishdi. To есть shunaqa darajada ular toza ishlaydi. Shularni tavsiya qila olaman. Shuning uchun aziz do'stlar, mana shunaqa bo'ldi bugungi videomiz. Hamma narx-navo aytdim. Skidkalar yo'q, chunki o'zi arzon. Shuning uchun mana o'quvchilarim uchun oddilni berar ekan. Menga beradigan skidkani o'quvchilarimga berar ekan. Hamma uchun bir xil skidka o'zi qilingan dedik. Saytda ham kirsangiz, ko'rsangiz, hammasini o'zingiz ko'rasiz. Вот. Men sizlarga shu maslahatlarimni yana bir ochib ham ko'rsatsammikan, olib ham qo'lga. В общем, men o'ylaymanki, videomiz juda ham uzun bo'lib ketdi. Hammasini batafsil ko'rsatdim. Anchadan beri va'da berib yurdim. Mana shu magazinda bemalol hamma narsani topsangiz bo'ladi sartaroshlar uchun. Hozircha xayr, oxirgacha ko'rganingiz uchun katta rahmat va kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xayr.